Navastroykani birinchi qavatida joylashgan chiroyli kvartiramizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimiz Olmazor tumani Qorasaroy Guruch Ariq mahallasida joylashgan. Orientirimiz eski chinni zavodi bo'ldi. Uyimiz 9 qavatli navastroykani birinchi qavatida joylashgan 3 xona 71 kvadrat metrdan iborat. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, частный bog'cha, supermarket hamma sharoitlari bor. Katta ko'chaga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Nabiyevdagi yangi qurilgan Islomobod masjidiga ham juda ham yaqin joyda joylashgan. Mahallamizni ko'rib turganingizdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uyimiz birinchi qavatda bo'lganligi uchun uyimizni yoniga shunaqa Lexan qilingan bitta mashina bemalol qo'ysangiz bo'ladi va aynan mana shu joyimiz ham xonadonimizga tegishli. Uyimizni tashqarisiga shunaqa chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, chiroyli qilib archalar ekilgan. Hozir endi men sizlarga uyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan prixojamiz joylashgan, koridorimiz joylashgan, o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimizdan stroyniy mebellari qoladi, qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa, kelishilgan holda qoldiriladi. Uyimizni dux kontrli katyoli aynan oshxonamizda joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda zalimiz joylashgan, shunaqa chiroyli qilib divanni zona qilingan. Uyimiz afterski proyekt asosida ta'mirlangan, devorlarimizga gips akril ishlatilgan. Juda ham chiroyli chiqqan deb o'ylayman. Sizlar ham o'zingizlarning shaxsiy fikrlaringizni bemalol kommentariyada qoldirsangiz bo'ladi. Uyimizning xavfsizligi uchun uyimizga 2 ta xavfsizlik kameralari o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa garderobimiz joylashgan. Biroda razdelni sanuzullarimiz joylashgan. Sanuzullarimizga sifatli sanuzul jihozlari va chiroyli qilib kafil ishlatilgan. Bu yerda ham sanuzullarimiz joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek yashash uchun tayyor. Bu yerda ota-onalar uchun yotoqxonamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa detskay spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning patolog qismiga natijnoy patolog ishlatilgan. Juda ham fazli xonadon. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Shunaqa chiroyli kvartira qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.